Aziz aka, Ayting. Endi bu bog'lanibman, bunaqa mana shu qarang, mana shu kurakdan mana shu yergacha og'riq qisib og'ritadi shunday ichkari. Buni ko'krakni tortib og'ritadi qisib. И keyin buni oyoqni mana shu yerda xuddi bir tuz tushib qolarku, tuzlab qolarku, unda jilib qolsa lo'killab qolarku, shunday og'riq, kuchli og'riq qiladi. Keyin bo'ksaga berib beradi. Ikki oyoq almashib og'riy beradi. Keyin bu yerda mana shu точка, mana shu yerda og'riq kuchli bo'ladi shu yerda. Shu ko'p yurolmayman, ko'p tikka turolmayman. Ko'p tikka turolmayman. Ha. Hijama yaqinda qilishgan. Ha, yaqinda hamma narsani aytyapman-ku. 5 kun. 5 kun o'zim kerak bo'lsa to'g'rilaman. Bo'ldi. 5 kun. 5 kun. El Ha, orqalar. Kuraklar o'rtalari og'riydi dedingiz-ku. Bilingan yo'q lekin. Sovutamiz, sovuq suv sepib. Buni qo'lim yaxshi.